Kishi o'zining barcha ezgu maqsadlariga bilim va tarbiya orqali erishadi. Zero, ta'lim va tarbiya insonning jamiyatda o'z o'rnini topishiga ham ko'maklashuvchi muhim manbadir. Mamlakatimizda ta'lim tizimini yangi bosqichga olib chiqish, sog'lom, yuksak ma'naviyatli yoshlarni voyaga yetkazish, o'quvchilarda vatanga sodiqlik va uning taqdiri uchun daxldorlik hissini singdirish borasida salmoqli ishlar amalga oshirilayotganini boisi ham shunda. Bu jarayonda zamonaviy ta'lim maskanlarini qurish va ularda yoshlarning puxta bilim olishlariga keng imkoniyatlar yaratishga alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan, viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi negizidagi 367 ta maktab hamda 219 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Birgina o'tgan yilgi investitsiya dasturi doirasida hududlardagi 8 ta maktabda rekonstruksiya ishlari amalga oshirilgan bo'lsa, bitta yangi umumiy o'rta ta'lim maktabi qurib foydalanishga topshirildi. Shuningdek, 4 ta maktabgacha ta'lim tashkilotida qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Ushbu ishlarga 42 milliard 500 million so'm mablag' yo'naltirilib, ta'lim tarbiya maskanlari ayni vaqtda to'la quvvatda ishlamoqda. Bundan tashqari, investitsiya dasturiga qo'shimcha ravishda 3 ta maktab yana qo'shimcha berildi. 5 milliard turizm evaziga Xatirch tumanidan 3 ta maktabimiz ozoq tog'li hududlardagi. Boshqa dasturlar doirasida Navoiy shahridagi sobiq mehribonlik uyini bino inshootlarini rekonstruksiya qilib, 21 sonli umumta'lim maktabiga moslashtirdik va jihozlab berdik. Undan tashqari yana Navoiy shahrida 22 sonli homiylik asosida umumta'lim maktabi qad rostladi 990 o'rinli. Buni 23 milliard so'mlik xuddi shunday soliq qo'mitasining mablag'lari hisobidan Navoiy shahrida 660 o'rinli yangi maktabimiz, ya'ni 23 sonli maktabimiz qadr osladi. Hozirgi kunda jihozlash ishlari, qurilishlari tamom bo'ldi. 1 sentyabrdan o'quvchilarni qabul qilishga tayyor. Joriy yilda esa hozir mana prezidentimizni 404 sonli qarorlariga asosan 22 ta ta'lim obyekti, ya'ni 17 ta umumta'lim maktablari, bitta ixtisoslashtirilgan maktab, Navoiy shahridagi maktab internati va 4 ta davlat bog'chalarida investitsiya dasturi doirasida qurilish ta'mirlashlar amalga oshirilishi belgilangan. Hozirgi kunda tanlov, tender tanlovlarida nasib bo'lsa qurilishlari boshlanib, 1 sentyabrga foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Xuddi o'sha obyektlarni jihozlashlarini ham biz parallel ravishda olib boryapmiz. Joriy yilda viloyatdagi 22 ta umumta'lim maktablarini jihozlash rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda qariyb 9 milliard 500 million so'm mablag' evaziga o'quv xonalari uchun zarur jihozlar yetkazib berildi. Xususan, Navoiy shahridagi 4-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ham o'tgan o'quv yilida investitsiya dasturi doirasida zamonaviy qiyofa kasb etdi. Muhimi, bir kunda 3 navbatda tahsil berish jarayoni va boshqa mavjud muammolarga barham berildi. 4-chi ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan umumta'lim maktabida 2362 nafar o'quvchi tahsil olib keladi. Ta'lim sohasidagi olib borilgan islohotlar tufayli maktabimizda yangi bino qad rostladi. Investitsiya asosida qurilgan ushbu bino 880 o'rinli o'quvchiga mo'ljallangan. Bu narsa bizning maktabimizga juda asqotdi. Sababiki, oldin bizning maktabimiz 3 smena o'qishga majbur edi. Bu yangi binoning qurilishi bizning 1.5 barobar yuklamamizni yaxshilab berdi. 4 qavatlik ushbu bino 30 xonadan iborat bo'lib, barchalari yangi jihozlar bilan ta'minlangan. Yetkazib berilgan jamiki jihozlar bugungi kunda o'quvchilarni sifatli bilim olishlariga asq otmoqda. Davlatimiz rahbariyati tomonidan shuncha qilingan imkoniyatlar bizga katta-katta mas'uliyatlar yuklaydi. Bolalarga puxta bilim berish, yetuk mutaxassislarni tayyorlab berishda o'z hissamizni qo'shamiz. Albatta, ta'lim tarbiya birgina ma'lumotli shaxslar yetishtirish bilan cheklanib qolmay, balki yoshlarning ijodiy qobiliyati, ularning g'ayrat va tashabbuskorligini oshirishga imkon beruvchi barcha vositalar bilan birgalikda olib borilmoqi lozim. Ayni vaqtda yangi binoning yerto'la qismida 20 ta xona zamonaviy jihozlanib, bu yerda o'quvchilar uchun turli fan va sport to'garaklari tashkil etildi. Bundan tashqari, boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun kichik kutubxona faoliyati yo'lga qo'yildi. Eng muhimi, yangi binoda yoshlarga puxta bilim berish uchun barcha imkon va qulay sharoitlar yaratildi. Старое здание было введено в эксплуатацию в 1979 году. Здание было достаточно старым. Кроме того, мы
Eski binomiz 1979 yılda qurilgan edi. Bugungi kun talabiga mutlaqo javob bermas edi. O'quvchilarning o'qishi uchun yetarli sharoitlar ham yaratilmagan edi. 2,5 ming nafardan ortiq bola shu eski binoda 3 navbatda tahsil olardi. To'garaklar ham tashkil etish, qo'shimcha mashg'ulotlarni olib borishning imkoni yo'q edi. Endi bu muammolar hal etildi. To'garaklar tashkil etilyapti. Bir navbatda o'qish imkoni yaratildi va boshqa barcha sharoitlar, sport mashg'ulot xonalari ish boshladi. Shaxmat, voleybol bo'yicha o'quvchilarimiz yaxshi natijalarga ham erishyapti. Xullas, maktab barcha zamon talablari asosida jihozlandi. Kompyuter sinf xonalari tashkil etildi. Biz buning uchun davlatimiz rahbariga minnatdorchilik bildiramiz va albatta yoshlarni ma'nan yutuq va bilimli qilib tarbiyalashga o'z hissamizni qo'shamiz. Navbahor tumanida 37 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi, prezident agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktab va Barkamol avlod bolalar maktabi mavjud. Ularda jami 2074 nafar pedagog xodimlar, 17976 nafar o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib kelmoqda. O'tgan yili investitsiya davlat dasturi asosida Halovat tepa mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 26-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 160 o'rinli o'quv binosi 2 milliard 880 million so'm evaziga mukammal va 240 o'rinli o'quv binosi joriy ta'mirlandi. Shuningdek, tumandagi 17-chi maktabda 7 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga mukammal ta'mirlash ishlari olib borildi. Endilikda olis qishloq maktab o'quvchilari ham keng va yorug' zamonaviy imkoniyatlarga ega ta'lim dargohida tahsil olishmoqda. Bundan oldin maktab 99-yilda qurilgan bo'lib, 24 yil davomida maktabga umuman ta'mir uchun mablag' ajratilmagan edi va jihozlar ham o'sha 99-yilda kelgan jihozlar bilan hozirgacha faoliyat yuritib kelardik. Mana shu tashqarida bir kun yomg'ir bo'lsa, ichkarida 3 kungacha yomg'ir chakillab o'tib turardi sinf xonalardan, zallardan, oshxonadan ham chakki o'tardi, ishlatishdi, foydalanishdi imkoni yo'q edi. Mana shu ta'mirdan keyin oshxonada ham o'quvchilarimiz bemalol ovqatlanib, to'garaklarga qatnashish uchun sharoit yaratildi. 180 o'rinli faollar zali, barcha shu mahallani tadbirlari ham mana shu maktabimizda o'tkaziladi. Sport anjomlari bizda umuman yo'q edi, lekin hozir jihozlarimiz ham kelib yotibdi. Sport zal ancha ta'mirlandi. Mana shu mahallamizdagi faol xotin-qizlar, uyushmagan yoshlar kelib zaldan shug'ullanadi, foydalanishadi. Albatta, bugungi zamon taraqqiyot talabi har jabhada ilg'or texnologiyalarni ommalashtirishni taqozo etadi. Shundan kelib chiqib, maskanda ilg'or tajribalarni tatbiq etish, eng asosiysi yoshlarga mukammal bilim berish, bo'sh vaqtini samarali tashkil etishga qaratilgan. Fan to'garaklari, kutubxona muntazam yoshlar bilan band. Quvonarlisi, ularning ko'pchiligi hozirdan muvaffaqiyatlarga erishib, muddatidan oldin talaba bo'lish imkoniga ham ega bo'ldilar. O'qituvchilarimizni bergan bilimlari tufayli shu yil hisobida sefer sertifikatini qo'lga kiritdim. Ingliz tili fanidan hamda ona tili fanidan milliy sertifikatni qo'lga kiritdim. Viloyatimizdagi Navoiy va Toshkentdagi universitetlarga qabul qilinib turibman hozircha. Muddatdan oldin talaba bo'lib turibman. Hozirgi kunda esa o'zimizni maktabda tarix fanidan sertifikat uchun yana tayyorlanyapman. Maktabimizni yanada zamonaviylashtirib ta'mirlab berdilar. Biz bundan juda ham xursandmiz. Hech qanday bir boshqa markazlardagi maktablardan qolishmaydigan qilib ta'mirlab berdilar. Bugun biz nimadan xursandmiz? Maktabimizda berilayotgan shuncha imkoniyatlardan, prezidentimizning e'tiborlaridan, zamonaviy maktablarda ta'lim olayotganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi kunda bizga qo'yiladigan yagona talab bu yaxshi va sifatli ta'lim olishimiz va kelajakda yurtimiz uchun o'z hissamizni qo'shib xizmat qilishimiz. Men ham kelajakda tarjima bo'lmoqchiman. O'zbekistondagi Jahon tillari universitetiga topshirmoqchiman. Kelajakda yurtim rivoji uchun o'z hissam qo'shmoqchiman. Ta'lim maskanida yoshlarga fan sirlarini mukammal o'rgatish barobarida kasb-hunar o'rgatish uchun ham yetarli sharoitlar yaratildi. Xususan kasbiy ta'lim yo'nalishida maxsus sinf xonalari tashkil etilib, ularda o'quvchilar tikuvchilik, dizaynerlik va boshqa hunarmandchilik yo'nalishlarida o'z mahoratlarini oshirib kelmoqdalar. Quvonarlisi, ularning ayrimlari hozirdanoq mohir tikuvchiga aylangan. Men 17-chi maktabning 10-sinfda o'qiyman. Men o'zi biologiya fan va kimyo fanidan tashqari tikuvchilik kasbiga ham juda ham qiziqaman. Bizning texnologiya xonamizda turli xil tikish mashinkalar bor hamda narsa buyum yasashimiz uchun shart-sharoitlar juda ham a'lo darajada ta'minlab qo'yilgan va bunda qo'shimcha daromadlar ham ishlayman. Ustozimiz bizlarga juda ham chiroyli taqinchoqlar yasashni o'rgatadilar. Kelajakda oliy ta'limga kirsak ham o'qishimiz bilan bir qatorda hunar ham bizga juda ham asqotadi va qo'shimcha daromad keltiradi. Yangi ta'mirdan keyin bolalarni
nima desam, o'qishga bo'lgan ham qiziqish ham yaxshi bo'ldi. O'qituvchilarimiz ham faol, o'zini kayfiyati ham yaxshi, shijoat bilan dars o'tishga. Chunki mana elektron doskalar biz televizorda ko'rardik-da. Yangi maktab qayerda bo'ladigan bo'lsa, qayerdadir jihoz berilgan bo'lsa, havas qilardik. Bizga ham kelarmikan shunaqa elektron jihozlar deb. Hozir mana nafaqaga chiqayotgan o'qituvchim 40 yildan buyon orzu qilardim. Mana texnologiyaga ham yangi jihozlar kelar ekan-ku, deyapti-da. Undan tashqari o'quvchilarga kasblar o'rgatinglar deb muhtaram prezidentimiz tashabbus ko'rsatganlardan keyin sartaroshxona unga barcha jihozlar ana shu ta'mirlanish davomida olib berildi. Elektron doska, kompyuter xonalari, umuman parta, stol hamma narsa joy-joyiga kelib yotibdi. Bu mana shu muhtaram prezidentimiz va vazirliklarimizni chekka hududlarda joylashgan maktablarga ham bo'layotgan e'tibordan dalolat deb o'ylayman. Bundan tashqari mahalliy budjet mablag'lari hisobidan tumandagi 2 maktabga sportzal qurilish ishlari olib borildi. Shuningdek, 22 maktab va 10 maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi 73 isitish qozonlarini davlat xususiy sherikchilik asosida yangisiga almashtirildi. Joriy yilning 1.5 yilida tashabbusli budjet mablag'lari hisobidan tumandagi 10 maktabga 7 milliard 200 million so'm mablag' evaziga moddiy texnik bazasini yaxshilash uchun jihozlar yetkazib berildi. Ayni vaqtda tumanda 150 maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lib, ularning 17-tasi davlat va 133-tasi nodavlat va 120-tasi oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etadi. Ularda tarbiyalanayotgan 3-7 yoshdagi bolalar soni 9251 nafarni tashkil etadi. O'tgan vaqt ichida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining moddiy texnik bazasini yaxshilash, yangidan qurish va rekonstruksiya qilish natijasida bola qamrovi ham birmuncha oshishiga erishildi. Jumladan 2018-2023 yillar davomida investitsiya va inqirozga qarshi kurashish dasturlari doirasida 23.9 milliard so'mga 8 obod mahalla va obod qishloq dasturlari doirasida 5 milliard 600 million so'mga 3 davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari joriy ta'mirlandi, yangidan qurildi hamda rekonstruksiya qilindi. Bugungi kunda tumanda jami 3-7 yoshli bolalarimiz soni 9251 nafarni tashkil etib, shundan 7295 nafar, ya'ni 78.9% ni maktab ta'lim tizimiga qamrab olishga erishildi. Mana shu 2017 yildan bugungi kungacha solishtirib ko'radigan bo'lsak, 2017 yilda tumanda 9 maktab ta'lim tashkiloti mavjud bo'lib, qamrab foizi 12.9% tashkil etgan. Bugungi kunga kelib 151 maktab ta'lim tashkiloti qamrab foizi esa 78.9% ni tashkil etmoqda. Bundan tashqari bugungi kunda barcha o'sha maktab ta'lim tashkilotlarida moddiy texnika bazasini rivojlantirishga, kerakli jihozlar bilan ta'minlashga alohida e'tibor berib kelinmoqda. Jumladan o'tgan vaqt mobaynida 9 o'sha maktab ta'lim tashkilotlarimiz qaytadan rekonstruksiya qilinib, barcha talablarga javob beradigan zamonaviy maktab ta'lim tashkilotlari tashkil etildi. Tumandagi Yaltirobod hamda Qiziltepa mahallalarida umuman bog'cha yo'q edi. Mana shu yerlarda investitsiya dasturi, obod qishloq, obod mahalla dasturlari asosida bog'chalar qurilib, to'liq foydalanishga topshirildi va mana shu mahalladagi 3-7 yoshli bolalarni maktab ta'lim bilan qamrab olishga erishildi. Arab Saroy mahallasida joylashgan 5-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ham o'tgan yil investitsiya dasturi doirasida tubdan ta'mirlanib, bolajonlarga puxta ta'lim tarbiya berish uchun keng imkoniyatlar yaratdi. Bundan tashqari bola qamrovini oshirish uchun 90 o'rinli bino qurish hisobiga 140 o'rinli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil etildi. Muhimi, bir vaqtlar moslashtirilgan binoda faoliyat yuritayotgan pedagog, tarbiyachilar hamda shu maskanga farzandini bergan ota-onalar ham ushbu islohotlardan mamnun. Bizning 5-inson davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 1979 yilda dala shifon sifatida qurilgan edi. Qamrov foizimiz 50 bolani qamrovga mo'ljallangan edi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan 2023 yil investitsiya dasturi asosida bog'chamiz qaytadan ta'mirlangandan qo'shimcha bloq hisobiga 130 bolani qamrab oldik. Bundan tashqari bizning maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 6 yoshlik majburiy bepul tayyorlov guruhlarimiz o'z faoliyatini olib boryapti. Bu qamrov darajamizda 140 nafar bolani tashkil qiladi. Mashg'ulot xonalarimizda juda ham ko'plab qulayliklar yaratildi bolajonlarimiz uchun. Ichkarida tashkil bo'ldi hammasi. Ta'lim tarbiya berib kelayotgan tarbiyachilarimiz ham bundan xursand. Bu ta'lim sifatini yanada yaxshilashga hissa qo'shmoqda.
Tumandagi 9-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti eng chekka hududlardan birida joylashgan. Mazkur maskan binosi ma'nan yaroqsiz ahvolga kelib qolganligi bois o'tgan yil yakunida tubdan ta'mirlanib, ko'rkam qiyofa kasb etdi. Shuningdek, bola qamrovini oshirish maqsadida qo'shimcha bino qurildi. 9-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 1982-yilda qurilgan bo'lib, bugungi kungacha ta'mirlash ishlari olib borilmagandi. Eski binomiz juda achinarli holatga kelib qolgandi. Buni yashirishning hojati yo'q. Prezidentimiz boshchiligida bizning ham bog'chamiz 2023-yilda qurilish ta'mirlash ishlari boshlandi. Avval 90 o'rinli bolalar bog'chasi bo'lgan bo'lsa, hozirgi o'rinda 150 o'rinli bog'cha tashkil etildi. 60 ta yangi bolalarimiz uchun yangi o'rinlar yaratildi. Isitish tizimimiz ham juda ham yaxshi holat. Qozonxonalarimiz ham zamonaviy holatda keltirildi. Albatta, juda ham yaxshi o'tdi. Qish mavsumimiz hech qanday qiyinchiliklar bo'lmadi, uchramadik. Xodimlarimizga shu bolalarimizni to'g'ri, komil inson bo'lib tarbiyalashlari uchun hamma shart-sharoitlar yaratib berildi. Buning uchun tarbiyachilarimizning ham malakalari yetarli darajada oliy ma'lumotli kadrlar bilan ta'minlangan. Bolalarimiz kelajakda yetuk inson bo'lishlari uchun albatta qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bir nafar farzandim shu 9-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotiga keladi. 2 yildan buyon oldingi sharoitdan hozirgi yangi rekonstruksiyadan keyin juda ham ajoyib bog'cha bo'lgan. Go'zal, shinam, yorug' sharoitlari, didaktik materiallar bilan ta'minlangan. Ustozlardan minnatdorman. Bolam juda ham qiziqish bilan har kuni intilib keladi bog'chaga. O'zlashtirishlari yaxshi, o'zim nazorat qilib boraman. Biz xursandmiz, prezidentimizga rahmat. Shunday eng chekka joylarga shunaqangi chiroyli shinam bog'chalar yaratib berganidan. Bundan tashqari viloyatdagi mavjud ta'lim maskanlari tashabbusli budjet loyihasi doirasida ham ovoz to'plab, moddiy texnik bazasini yaxshilash imkoniga ega bo'lmoqda. Xususan, o'tgan 2023-yilda Xatirchi tumanidagi 78-chi, 92-chi, 30-chi sonli maktablarga 96 o'rinli qo'shimcha binolar qurildi. Shuningdek, joriy yilda 23-chi maktab tashabbusli budjet loyihasining 1-chi mavsumida 1 milliard 200 million so'm mablag' yutdi va 96 o'rinli bino qurib foydalanishga topshirildi. Natijada 192 o'quvchi sig'imiga ega bo'lgan maktabda 180 nafar o'quvchi bir seminarda tahsil olishni boshladi. Yangi binoga viloyat hokimligi tomonidan jihozlar to'liq yetkazib berildi. 2-chi mavsumda ushbu ta'lim dargohi 700 million so'm mablag' yutib oldi va bu mablag' evaziga maktab atrofi to'liq devor bilan o'rab chiqildi hamda zamonaviy sun'iy qoplamali futbol maydoni qurib foydalanishga topshirildi. Avvallari bolalarimiz futbol o'ynaymiz desa, stadionlar yo'q edi. Tuproq, chang joylardan iborat edi stadionlarimiz. Mana bugun zamonaviy 96 o'rinli bino va sun'iy qoplamali maydon va maktabimiz atrofi chiroyli qilib o'raldi. Bularni albatta zamirda chunki davlatimizning siyosati turibdi albatta. Maktabimiz o'zi 96 o'ringa mo'ljallangan edi. Hozir 192 o'ringa mo'ljallangan maktab bo'ldi va maktabimiz mana shu jamoamizni xursandchiligiga yanada xursandchilik qo'shdi. Open budget mablag'lari hisobidan Xatirchi tumanida, Konimex tumanida, Karmana tumanida sport zallar qurildi. Yangi maktablarga binolar qurildi, sport maydonchalari qurildi, qo'shimcha binolar, oshxona, faollar zallari qurib berildi va jihozlashlari amalga oshirildi. Birinchi etap 2024-yil open budget loyihalari ham yakunlandi. Hozirgi kunda o'sha open budget loyihalarida ham xuddi aytib o'tganimdek qo'shimcha binolar qurish, sport zal, sport maydonchalari, jihozlashlari rejalashtirilgan va yil davomida yana ikkinchi etapida ham xuddi shunday yangiliklar amalga oshiriladi. Albatta, ertangi kunimiz ravnaqi uchun avvalo jismonan va ma'nan sog'lom avlodni kamol topishi muhim. Bunda esa bugundan poydevor yaratish asosiy omil sanaladi. Bir so'z bilan aytganda, ta'lim tizimidagi bu kabi islohotlar yurtimizning ertasi uchun har jihatdan bilimli, salohiyatli yoshlarni voyaga yetkazishga xizmat qilishi tabiiy.